Do'stlar, mana Qodir Polvon bilan Otabek Polvon. Otabek Polvon boysindan, Qodir Polvon Darbanddan. Ikkalasining kurashini ko'ramiz. Ikkalasi to'y kurashda hech qachon kurashmagan. Menimcha, men hech qachon ko'rmaganman. Ikkalasining polvonlarimizning kurashini ko'ramiz. Ketdi mana Qodir Polvon bilan Otabek Polvon. Ket! Yaxshilar. Ozgina. Ey, necha kerak emas bizga, necha kerak bo'lmay? Ikkalasi to'y kurashda hech kurashmaydi. Mana. Bir bo'ldi. Qo'l yerma bu yerda. Qo'ymas. Usha Qodir Polvon Darbanddan, boysindan Otabek Polvon.